Sendan boshlandi o'rtada sevgimizni qissasi, lekin to'lmagandi man bilan nafsini kissasi. Orra ochila boshladi, sizga aytsam qisqasi. Bunda ma'ni yo'q, sevgi ta'mi yo'q, chiroyda kami yo'q. Qorong'u bu yo'l, qalbini tubida sabri yo'q. Bo'lishim xohlar edi egnida qimmat brend. Tanasi ochilganida dedi: "Bu so'nggi trend". Kimlar qiziqadi bunday mehrsizni bag'riga? O'rganib qoladi, qochib ketolmaydi nariga. Borgan sari makri tortar tubsizlikni qariga. Keyingi nishon qulaydi jarohatlar jariga. Boshida o'rgandi ko'ngil uni qo'li taftiga. Uni ma'yus ko'zlari termulgan edi naqdiga. Biz birga bo'lamiz deb orzu qilib yashar edim, lekin u sodiq bo'lolmadi qilgan o'sha ahdiga. Gul edi, lekin barglari so'ligan. Sen sev, lekin mendagi muhabbat o'lgan. Bu tun ma'yuslik qadahda may bo'lgan. Nish say bo'lgan, sevgini chay bo'lgan. U gul edi, lekin barglari so'ligan. Sen sev, lekin mendagi muhabbat o'lgan. Bu tun ma'yuslik qadahda may bo'lgan. Nish say bo'lgan, sevgini chay bo'lgan. Tunlari aloqa va uchrashuvdagi bu romantika. Shamlar yonib so'nguncha qorayib borar qora tikan. Ertalabgacha o'yladim, u ham menday bo'larmikan? Uni yarimta ko'ngli man bilan bo'lsa to'larmikan? Qorong'u ko'chalarda qoldi yurak asti. Og'ir nafas olaman, haroratim pasti. San bilan birga kezgan o'sha ko'chalar ortidan baxtsizlik eshik qoqadi, keldim deb qafasdi. Baxtli bo'laman deb oldim baxtsizlik jeton. Uni nafsi to'ymagandi, go'yoki qora piton. O'rtadagi tuyg'ular ham oxir bo'lgandi не то. Yurak bo'lgandi не то, o'zi sevganim не то. Gul edi, lekin barglari so'ligan. Sen sev, lekin mendagi muhabbat o'lgan. Bu tun ma'yuslik qadahda may bo'lgan. Nish say bo'lgan, sevgini chay bo'lgan. U gul edi, lekin barglari so'ligan. Sen sev, lekin mendagi muhabbat o'lgan. Bu tun ma'yuslik qadahda may bo'lgan. Nish say bo'lgan, sevgini chay bo'lgan. U gul edi, lekin barglari so'ligan. Sen sev, lekin mendagi muhabbat o'lgan. Bu tun ma'yuslik qadahda may bo'lgan. Nish say bo'lgan, sevgini chay bo'lgan. U gul edi, lekin barglari so'ligan. Sen sev, lekin mendagi muhabbat o'lgan. Bu tun ma'yuslik qadahda may bo'lgan. Nish say bo'lgan, sevgini chay bo'lgan.